Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizning temasi qorin tishi va para tishlar. Qorin tishi bu o'tkir yuqumli kasallik bo'lib, salmonellar guruhi tomonidan chaqiriladi. Isitma, umumiy intoksikatsiya, bakteriemiya, jigar va taloqning kattalashishi, ba'zan enterit belgilari va ichaklarning, ingichka ichakning limfatik apparatining zararlanishi bilan kechadigan kasallik hisoblanadi. Endi etiologiyasiga nazar tashlasak, chaqiruvchisi salmonella typhi. Bu salmonellar guruhiga kiradi va boshqa salmonellardan uncha farqi yo'q, lekin chaqiradigan kasalligi alohida klinik ko'rinishga ega bo'lganligi uchun alohida o'rganamiz bu. Bu gram manfi, harakatchan tayoqcha hisoblanadi. Peritrexial joylashgan qivchinlari bor. Spora va kapsula hosil qilmaydi. Oddiy oziq muhitlarga ham yaxshi o'sadi, lekin eng yaxshi o'sadigan muhiti bu Rapoport muhiti, ya'ni o't qo'shilgan muhit hisoblanadi. Endi salmonella typhi tayoqchasi tashqi muhitga o'rtacha chidamli hisoblanadi. Bu tuproqda, suvda to 1-1.5 oygacha, 1 oydan 5 oygacha saqlanishi mumkin. Najis bemorlarning najosati 25 kun, choyshablarga 2 haftagacha, oziq-ovqatlarga bir necha kundan bir necha haftalargacha. Ayniqsa mana sutda, go'shtda, go'sht farshiga, meva salatlarda va temperatura agar 18 gradusdan baland bo'lsa, faqat saqlanmasdan hattoki ko'payadi ham. Uni qaynatilganda tezda halok bo'ladi. Dezrastvor, dezinfeksiyalovchi eritmalarimiz mana lizol, xloramin, fenol, sulema deganlar obichni konsentratsiyaga ularni tezda o'ldiradi. Bu etiologiyasi, epidemiologiyasiga qorin tifi bu antropanoz kasallik hisoblanadi. Shuning uchun kasallik manbai odam. Ayniqsa kasallikning mana atipik formalari, tashuvchilar, ular xavfli guruh hisoblanadi va ular mana shu o'zlari kasal bo'lmasa ham yoki yengil kasal bo'lsa ham boshqalarga tezda ko'p hollarda yuqtiradi. Bu kasallikning o'tkir formasi bilan og'rigan klinik tipik formasi bilan ular ham kasallik manbai hisoblanadi, lekin ular ko'p hollarda gospitalizatsiya qilinadi, shuning uchun ularning xavfi uncha baland emas. Endi mexanizm, yuqish mexanizmi bu fekal aral hisoblanadi. Yuqish yo'llari bo'lsa, birinchi maishiy kontakt. Maishiy kontakt kamroq uchraydi va ular ko'proq bolalar orasida. Suv epidemiyalari, ya'ni suv bilan yuqish. Suv bilan yuqish asosan bu qorin tifiga katta rol o'ynaydi. Suv bilan yuqqanda birdaniga ko'p kasalliklar paydo bo'ladi, kasallar. Odamlar kasallanadi. Va ular endi maishiy muloqot yoki oziq-ovqat orqali yuqishga qaraganda ular yengilroq o'tadi, lekin birdaniga ko'p kasallik paydo bo'ladi. Endi oziq-ovqat orqali yuqish bu uchinchi yo'li. Bu sut, go'sht, go'sht mahsulotlari. Dedik, aytdikki, yuqoriga aytib o'tdik, hattoki faqat saqlanmasdan ularga ma'lum temperatura bo'lganda uni ular ko'payadi. Endi chunki bu yerga agar o'sha yerga ko'paygan bo'lsa, bu organizmga katta miqdorda, katta dozada va tif tayoqchalar yuqadi va kasallik og'ir o'tishi mumkin. Endi moyillik. Moyillik hamma moyil kasallikka. Hamma moyillik. Endi azaldan evolyutsiya davomida mana shu odam organizmiga organizm parazitlik yo'li bilan yashashga o'rganib qolgan bu tif tayoqchalari. Endi kasal bo'lgandan keyin
kasal bo'lgandan keyin organizmga immunitet qoladi. Immunitet 20-30 yilgacha immunitet qoladi. Endi kasallikka hamma qitalarga bu kasallik o'xshaydi. Ayniqsa ko'p hollarda issiq iqlimli mamlakatlarda bu kasallik ko'p uchraydi. De mavsumiligi kasallikning hamma ichak-ichaklar infeksiyalari qatori yoz va kuz hollar kuzda ko'p uchraydi bu kasallik. Sababi bilasizlar, bu kasallik mikroorganizmni tashqi muhitga havo issiq bo'lgandan keyin yaxshi ko'p saqlanadi, maxsus sharoit bo'lganda ko'payadi. Keyin biz yoz paytiga, yoz kuz paytiga ko'p suyuqlik, ya'ni suv ichamiz va organizmdagi ya'ni oshqozondagi oshqozon kislotali muhitni konsentratsiyasi pasayadi. Mana shular va ko'p hollarda mana shular bu kasallikka o'sha yoz va kuz oylarida ko'payishiga sababchi bo'ladi. Patogenizga kelganda bo'lsak, bu birinchi marta patogenizni 1924-30 yilda Ashar va Lavernelar patogenizni ishlab chiqqanlar. Mana shu patogeniz asosida birinchi zoonosi bu organizmga mikroorganizmning kirishi, ikkinchi limfadenit rivojlanishi, uchinchi zoonosi bakteriemiya, to'rtinchisi intoksikatsiya, keyingisi parenximatoz diffuziya, keyin mikroorganizm parenximatoz diffuziya. Keyin allergik reaksiyalar davri, keyingisi mikroorganizmning organizmdan chiqishi va immunitet paydo bo'lishi. Endi organizmga kasallik chaqirish uchun mikrobning ma'lum bir dozasi kirishi kerak. Miqdori. Mana amerikalik olimlarning fikricha, ana shu minimal doza agar 10 milliondan to 1 milliardgacha mikrob tanachalari organizmga tushsa, u kasallik chaqira oladi. Endi tif tayoqchalari og'iz orqali kiradi. Ba'zi hollarda mana shu bodom bezchalariga ular kirib, o'sha yerga yaralar chaqiradi. Bu angina duge deyiladi ba'zan, hamma vaqt emas. Keyin mikrob oshqozonga tushadi. Oshqozonga tushgandan keyin ular ma'lum qismi halok bo'ladi, qolganlari ichakka o'tadi, ingichka. Ular harakatchan bo'lgani uchun mezenteral limfa tugunlariga kiradi. Va u yerga ko'payadi. Ko'paygandan keyin, limfadenitni chaqirgandan keyin ular nekrozga uchraydi, nekrozdan keyin qonga o'tadi. Qonga, ya'ni bakteriemiya kuzatiladi. Bakteriemiya kuzatilgandan keyin o'sha kasallikning birinchi klinik belgilari paydo bo'ladi. Endi qon yaxshi muhit bo'lmaganligi uchun mikroblarning ma'lum miqdori o'ladi va endotoksin ajraladi. Endotoksin ajralganda bu organizmni intoksikatsiyaga olib keladi. Endi o'sha qancha mikrob ko'p bo'lsa, shuncha intoksikatsiya ko'p, kamroq bo'lsa, kamroq intoksikatsiya bo'ladi. Endi endotoksin nerv tizimiga neyrotrop ta'sir qiladi. Bu endi klinik nimaga namoyon? Klinik infeksionu toksik ensefalopatiya bilan namoyon bo'ladi va kasallar kam harakat, hushining qaraqligi, hattoki boshqa hali nevrologik simptomlar ham paydo bo'lishi mumkin. Juda kasallik og'ir o'tgan paytda bu literatura nimaga literaturaga o'zining nomi, ya'ni status tifosus. Tifos holati deb nom olgan. Endi endotoksin yana simpatik nervlarga ta'sir qiladi. Ana shular ta'sirida o'sha yaralanmalarga
bıçaklarda yaralar paydo buladı. Meteorizm kuzatıladı. Bazen kopollarga kabziyat, bazen panosan bölüşü mümkün. Endi toksin miyokardga ta'sir qilib va distrofik o'zgarishlar og'ir hollarda toksik miyokarditni ham chaqiradi. Kasallik og'ir o'tgan paytda biz kasallarga kechikib kelsa, hattoki intoksikatsiya narsa infeksion toksik shok ham kuzatiladi. Infeksion toksik shok paytda qon tomirlarining tonusi buziladi, o'zgaradi. Endi yurak qon tomir tomonidan qon bosimi ozroq pasayadi, nisbiy bradikardiya kuzatiladi, gipoksiya kuzatiladi, metabolik atsidoz va suv elektrolit balansi ba'zan o'zgaradi. Gördük ki asosiy kasallikning patogeneziga asosiy rolini mana shu endotoksin bilan organizmni intoksikatsiya asosiy rol o'ynaydi. Va hattoki faqat u emas, chaqiruvchining o'zi, tif tayoqchasining o'zining ham patogeneziga roli bor. Endi qonga bakteriyalar kuzatilishi natijasida bazen bunlardan tashqari meningit, osteomiyelit, pielit, pnevmoniya, abseslar ham kuzatilishi mumkin bu kasallikka. Endi mikroorganizm o'zi qonda ko'paygandan keyin u aytdik keyingi nimalari parenhematoz difuziya bo'lib boshlaydi. Parenhematoz difuziya, ya'ni butun organlarga qochadi mikroblar. Qochgandan keyin ular mana jigarga boradi, taloqqa boradi, suyak ko'migiga boradi. Keyin jigar orqali nimaga o'tadi? O't qopchasiga, o't qopchasi orqali keyin yana ichakka qayta tushadi. Qayta tushgandan keyin o'sha birinchi marta tushgan limfotugunlarga ko'paygan limfotugunlarga tushgandan keyin ikkinchi marta o'yga kiradi va organizmga giperirik reaksiya fenomen Arthur Schwarzman, Sanarelli Schwarzmanga o'xshagan sindromlari, simptomlari kuzatiladi. Va yaralar paydo bo'ladi. Asta-sekinlik bilan asosiy organizm va immunitet paydo bo'ladi, antilashab chiqariladi va organizm gomeostazi, ya'ni buzilgan funksiyalari tiklanadi va bemor tuzaladi. Agar jo kasallik og'ir o'tib, asoratlar kuzatilsa, ba'zan o'lim holati ham kuzatilishi mumkin. Endi patoanatomiyasiga nazar tashlasak, kasallikning siklik kechishi 5 ta davr bilan belgilanadi. Kasallikning birinchi haftasiga o'sha limfa tugunlarining kattalashishi kuzatiladi. Bu endi o'sha kesib ko'rganda yosh bolaning miyasini eslatadi rangi bilan birinchi haftasiga. Ikkinchi haftasida o'sha limfa tugunlarining nekrozi kuzatiladi. Bu ikkinchi haftasida. Uchinchi haftasida o'sha nekrotik massalarning ko'chib tushishi natijasida yaralar paydo bo'ladi. Bu uchinchi haftasida. 3-va 4-chi hafta, 3-chi haftani oxirida 4-chi haftasiga o'sha yaralar butun ko'chib tushgandan keyin toza yaralar davri boshlanadi. Va 5-chi davri, 5-chi 6-chi haftalarga kasallikning bu yaralar bitadi. Yaralar bitgandan keyin changi qolmaydi. Eng xarakterli asosiy xususiyatlardan tifini ana shunday. Kasallikning o'tkir davriga asoratlar kuzatiladi, lekin tuzalgandan keyin hech qanday asorat qolmaydi, ichaklarga pigmentatsiya bo'ladi. Endi infeksion kasallikdan keyin immunitet aytdik. Mana aytdilar, 15-20 yil, 25 yil, 30 yilgacha immunitet qoladi.
Endi hozirgi oxirgi vaqtlarda ko'p antibiotiklar qo'llanishi natijasida immunitet stoki takroriy kasallanish, avastiyali kasallikning qo'zg'alishi yoki qaytalanish hollari ko'proq kuzatilmoqda bu antibiotik qo'llash natijasida. Endik klinikasi, mana klinik klassifikatsiyaga nazar tashlasak, kasallikning tipik, atipik formalari tafovut qilmadi. Atipiklarga kiradi, mana abortiv va bilinar bilinmas. Og'irlik darajasiga ko'ra kasalligi yengil, o'rta og'ir, og'ir holat tafovut qilmadi. Kechishiga qarab siklik kechish, retsidivlik kechish tafovut qilmadi. Asoratli kechishiga qarab asoratsiz kechish va asoratli kechish hollari tafovut qilinadi. Inkubatsion davri ko'p hollarda 9-14 kun davom etadi. Minimum 5 kun, maksimum 25 kungacha. Bu endi ko'p narsaga organizmga qancha mikrob tushishiga bog'liq va uning organizmining umumiy holatiga bog'liq. Va yuqish yo'llariga ham bog'liq. Endi kasallikning davrlariga nazar tashlasak, kasallikni boshlanish davri tafovut qilinadi. Avj olish davri va kasallik belgilarining so'nishi, kamayishi va 4-chi davri bu tuzalish davri. Tipik hollarda mana qorin tufining hattoki kasallar kasalligi qanday boshlanganligini aniq ayta olmaydi. Savol bersa agar savol berib ularga desakki kasallik birinchi kunlarga ozroq istima qildingizmi, salgina varaja qildingizmi, ozroq boshingiz og'ridimi dedi, ha dedi. Ana shundan bilib olish mumkinki, tipik hollarda kasallik asta-sekinlik bilan boshlanadi. Va oxirgi yillarga boshlanish hollari ham kuzatilmoqda. Endi kundan kun ana shu kasallikning belgilari, ya'ni bosh og'rig'i, isitma, umid darmonsizlik, ishtahasining buzilishi mana shular hammasi ko'payib boradi. Va kasallikning 4-7 kuniga isitma baland nuqtaga yetadi. Kasallarga ishtahasi pasayadi. Kasallar yotib qoladi. Temperatura baland nuqtagacha yetadi. Bosh og'rig'i kuzatiladi. Uyqusizlik kuzatiladi. Bosh og'rig'i bilan uyqusizlik bu qorin tufiga xos bo'lgan belgi hisoblanadi. Intoksikatsiya belgilari oshib boradi. Appetit umuman bo'lmasdan qoladi. Kasallikning mana avj olish davrida umuman bemorlarga ishtahasi bo'lmaydi. Hattoki uyqusi buziladi. Kasal kunduzi uxlaydi, kechasi uxlamaydi. Ko'p hollarda qabziyat kuzatiladi va meteorizm kuzatiladi. Endi kasallikning 7-9 kunlarda kasallik belgilari o'zining maksimal nuqtasigacha yetadi. Endi kasallikning boshlanishida kasallarga kam harakatlilik, mana zatarmojenis deymiz, kasallar kam harakat, ko'proq yotishga harakat qiladilar, ko'zlari yopiq. Kasallar bergan savollarga birdaniga javob bermaydi yoki bir xilda javob beradi. Kasallik teri qoplamalari oqargan bo'ladi. Terilari quruq, issiq. Ba'zan tomog'ining shilliq qavati ozroq qizargan bo'ladi va o'sha bodomcha bezlari kattalashgan, ularga yara chara paydo bo'lishi mumkin. Buni dugi anginasi deyiladi. Bu periferik limfotugunlar uça kattalaşmaydı. Kasallarga mana şu davrda nisbi bradikardiya xos. Pulsning dikratiyasi, yurak tonları bo'g'iqlashgan bo'ladi. Arterial qon bosimi ozroq pasaygan bo'ladi. Eng asosiy o'zgarish aytdik oshqozon ichak traktida. Ayniqsa lablari quruq bo'ladi, yaqqol ifodalangan paytda klinik belgilari, hattoki yoriqlar paydo bo'ladi, tili quruq, kattalashgan,
Tilning uchlari toza, o'rtasi va ildizi kir kulrang qarash bilan qoplangan yoki oq qarash bilan qoplangan. Bu endi kasallikning og'ir yengilligiga qarab har xil bo'ladi. Tilning chetlariga tish izlari bo'ladi, izlari bo'ladi. Chunki bu til ham umumiy limfoid tizimga kiradi. Shuning uchun bu til ham tilga ham shu o'zgarishlar bo'ladi. Endi qorniga qarasa, qorin dam perkusiya qilganda meteorizm borligi aniqlanadi. Jigar va taloq kattalashgan. Keyin perkusiya qilganda o'ng yonbosh sohasiga perkutor tovushining to'ntoqlashishi, ya'ni padalka simptomi nisbat bo'ladi. Ko'p kasallarga ana shu qabziya, ba'zan panos ham kuzatilishi mumkin. Chuqur paypaslaganda quldirash ham xarakterli hisoblanadi qorin tushida. O'pkada, o'pka tomonidan ko'proq bronxit belgilari, ba'zan pnevmoniya ham bo'lishi mumkin. Bu davrda jigar taloq aytdik kattalashadi. Kasallikning 3-5 kunlardan boshlab taloq 1 haftaning oxirida jigar ham kattalashgan bo'ladi. Ba'zi hollarda qorin tufi xuddi gastroenteritga o'xshagan. Uncha intoksikatsiya belgilari yo'q, ifodalanmagan. Oldida ko'ngil aynish, qayt qilish, najosatning suyuq o'tishi bilan ham boshlanishi mumkin. Mana bizda bir necha yil oldin superfosfat pasiyokasiga shu ozgina anchagina bir spirin kasallik ko'payganda ana shunday gastroenterit shakliga o'tgan edi. Endi 7-8 kuniga kasallikning avj olish davri bo'ladi. Mana bu yuqoridagi aytilgan belgilar o'sha yaqqol ifodalangan bo'ladi. Bemorlarga qaraxtlik, shuning o'ziga emasligi, ya'ni infeksion toksik enzofagopatiya belgilari yaqqol bo'ladi. Endi kasallikning 8-10 kunlarda qorinda, masalan, kindigi atrofi, qorinning yonboshi, ko'krak qafasining yonbosh hollarida raziyaloz toshmalar paydo bo'ladi. Ular qizil rangda, qizg'ish rangda, kattaligi 3-5 mm bunday bosganda terini tortganda yo'qoladi, soni 8tadan 20tagacha bo'ladi. Bir paydo bo'lib 8-juniga ketgandan keyin ikkinchi partiyasi ham toshishi mumkin toshmalarni. Endi kasallikning avj olish davrida shu bradikardiya, pulsning dikratiyasi saqlanib qoladi, qon bosimi yanada pasayadi, yurak tonlari bo'g'iqlashadi. Miyokardiya distrofiya belgilari paydo bo'ladi. Ba'zan infeksion toksik miyokardit ham rivojlanadi. Endi bu kasallikning avj olish davrida pnevmoniya ham kuzatiladi. O'chash ko'p hollarda pnevmoniya ikkilamchi infeksiyaning qo'shilishi natijasida kuzatiladi. Endi oshqozon ichak traktdagi o'zgarishlar juda ham yaqqol bo'ladi bu kasallikning avj olish davrida. Hattoki ana tildagi o'zgarishlarga fuliginoz til, ya'ni til butun quruq bo'ladi. Quruq usti kir kulrang yoki qo'ng'ir qarash bilan qoplangan bo'ladi. Chetlari, aytdik, chetlari toza, tish izlari bor. Qorin yanida dam qabziyat yaqqol bo'ladi. Ba'zan shu kasallikning avj olish davrida enteritik stul, ya'ni no'xa chorug'iga o'xshagan panos ham bo'lishi mumkin. Endi kasallik mana shu bir necha bir hafta, 2 hafta, 3 hafta
kasallık belgileri yakko uzatılıp davalanmasa ki sekin sekin kasallık düzeliş davrı ötedi. Düzeliş davrı asa sekinlik bilen temperatura pasaydı. Kasallıkların boşlanışı umman kasallarının iştahısı bulmasa düzeliş davrı bemorlarının iştahısı uçla boşlaydı. İntoksikasyon bilgileri kamaydı. Boş ağırlık kamayı boşlaydı. Til tozalanadı. Jigar va taloq asta-sekinlikni kichraya boshlaydi va kasallik tuzalish davriga o'tadi. Mana shu tuzalish davri 2-3 hafta davom etadi. Kasallikning og'ir yengilligiga qarab. Lekin bu davrdan tuzalish davridagi kasallikka umumiy darmonsizlik, qon bosimi o'zgarib turishi 2-3 hafta va undan ko'p saqlanib qolishi mumkin. Bu tipik qorintifi. Endi atipiklarga kiradi abortif va bilinar bilinmas hollari. Abortif hollari kasallik tipik yaqqo tipik boshlanadi. Kasallik 5-7 kun davomida va birdaniga keyin temperatura birdaniga tushib, kasallik tuzalishga o'tadi. Tez tuzaladi va kasallik tez tuzala boshlaydi. Bu abortif shakli. A bilinar bilinmas shakli. Bu kasallik belgilari tifka xos belgilar yaqqol ifodalangan bo'ladi. Temperatura uncha baland bo'lmaydi. Subfebril bo'lishi mumkin. Intoksikatsiya belgilari kam ifodalangan va ko'p tifka xos bo'lgan belgilar kam ifodalangan bo'ladi. Bradikardiya, meteorizm, toshmalar bo'lmaydi. Bu yengil formalarga kiradi. Bilinar bilinmas formasi. Endi gemogrammaga nazar tashlasak, qonda birinchi 4 kuniga qonda leykositoz, neytrofiloz bo'lishi mumkin, lekin bizga kasallar asosan 1-chi haftaning oxiri, 6-chi, 7-chi va undan keyin bizga murojaat qiladi. U vaqtda uje qonda xarakterli bo'ladi leykopeniya, nisbiy limfositoz, soyi o'rtacha oshgan bo'ladi. Qonda anezinofiliya kuzatiladi. Leykositlar formula chapga siljigan bo'ladi birinchi kunda. Endi oxirgi yillarda, hozirgi zamonda kechishi yengil formalari, intoksikatsiya simptomlari kam ifodalangan bo'lib, ana shu hollar ham kuzatilmoqda. Lekin mana bizga 1992 yillarda qorin tifi bir ko'payib ketgan paytda ko'p kasallarga, hattoki kasallik juda ham tipik o'tdi. Qancha asoratlar kuzatildi va tipik hollar ham ko'p uchradi. Endi paratif A. Paratif A qorin tifiga va paratif B'ga nisbatan kamroq uchraydi. Ko'proq o'rtacha og'ir holda kechadi. Lekin ba'zan og'ir formasi ham kuzatilishi mumkin. Kasallikning boshlanishida bemorning yuzlari qizargan, ko'z qon tomirlari kengaygan, giperemiyalashgan, gerpetik toshmalar toshishi mumkin, yo'tal paydo bo'lishi mumkin, tumov paydo bo'lishi mumkin. Toshmalar kasallikning 8-10 kuni emas, 4-7 kunlariga paydo bo'ladi. Ular polimor, faqat raziyoloz emas, raziyoloz, makuloz, makulopapuloz hattoki petixial ham bo'lishi mumkin. Bu asosiy diagnoz qo'yish uchun bakteriologik tahlil bizga yordam beradi. Asoratlari qorin tifiga qaraganda kamroq uchraydi. Paratif B. Paratif B ham ko'p hollarda yengil kechadi. Ba'zan og'ir formalar ham kuzatilishi mumkin qorin tifiga o'xshagan. Endi kasallik o'tkir boshlanadi gastroenterit simptomlari bilan. Va keyinchalik qorin tifiga xos simptomlar ham paydo bo'lib, qorin tifini eslatadigan simptomlar ham paydo bo'ladi. Endi temperatura. Temperatura mana kechqurungi bilan ertalabkining orasidagi farq ancha katta bo'ladi. Toshmalar ham bu paratif B paytda kasallikning 4-6 kuni paydo bo'ladi. Ular raziyoloz uncha ko'p emas. Kechirasizlar. Tag naborot. Bu yerda qorin tifida
toshmalar 4-6 kun paydo bo'ladi. Ular ko'p. Qorin tishiga 8 ta 20 ta deb bu yerga ko'proq toshmalar toshadi. Bu yerda ham varativ bega ham asosan diagnoz bakteriologik tahlil asosida qo'yiladi. Asoratlari. Asoratlari eng ko'p asorat uchraydigan asoratlardan bu ichak teshilishi va ichaklardan qon ketish, infeksion toksik shok. Bazen bana pneumonia, miyokardit, kolistehalangit, tromboflebit, meningit, paratit, artritler, pielonefritler, infeksiyon psikoz hatta kuzatılışı mümkün. Periferi nervlerinin zararlanış onları hem kuzatılışı mümkün. Endi infeksiyon toksik shok desak, bu kam uchaydigan asorat. Lekin juda og'ir asorat. Kasallikni mana avj olish davriga 2-3 haftasiga kuzatiladi. Endi bu infeksiyon toksik shokka asosan kimga uchraydi? Mana kasallar bizga kechikib keladi. Yoki juda ko'p baland dozada antibiotiklar bizga verişimiz neticesinde bakterici tasirlerin bakterici tasiri neticesinde ve dezintoksikasyon terapiye kam olup borulgan payda ham kuzatilishi mümkün. İnfeksiyon toksik shok böyle kasalların ümah oluştu. O yamanlaşadı. Yani şu karaktlik kuçayıp getirdi. Yani kasal yotken joyunu bilmek oladı. Kim istima? Bir tanıge basayıp getirdi. Yani subnormal sıfırlar geçe pasayıp getirdi. Kasallarının teri koplamaları cüde okarıp getirdi. Akratiyanoz kızartıladı, gözleri çökerdi. Tahkardiya, yakol ifodalangan bölerdi. Pulsinin tölüklüğü pasayırdı, hatta ki ipsimon bölerdi. Kon bosumu neyse pasayıp getirdi. Aynısı diastalik. Diures kamayadı, hatta ki to anuriye geçe. Ana şunu tez diagnoz koyup damolansa, infeksiyon toksik şoktan ve kan tonu yetişmemiş olacağın kasarlar ölüp oluşu mümkün. Şimdi reçidifler. Reçidif, kaçan reçidif kalmış. Reçidif, yani bu kasarlık belgeleri, tuzala etken kasarlığa kasarlık belgelerinin yana koşup geçişi, yana kuçayışı. Reçidif deyip kaçan koyabiliriz. Reçidif kasal davula ne yaptı? Tak, temperatür kasalını davula yapmaz. Temperatür siz birinci gün normaga düşüp. Yani kayta temperatüre kotarılı klinik bilgilere hoşup geçse bunu reçidif deyemiz. A kuzgaliş deyip, yani abastırıydı. Kuzgaliş deyip kasalını davula yapmaz. Kasalın bilgileri kamaydı. Lekin temperatür hali normaga düşmedi. Lekin bütünle yok olmadı. Temperatür 37, 5, 37, 6, şunga tüp getirdi. Yani yana bir sebepler buldu. Yana kayta temperatüre kurtarıp geçse ve klinik bilgiler olsa bunu koz kalış diyemez. Şimdi kasallıktan keyin bazen tüfke hosnarsa bu kasallık ötkezgenden keyin 3-5% bemorlarga surunkali taşıvçilik qoladi. Bu ilgari surunkali taşıvçilikka sababchi ot pufagiga qop ketadi deb o'ylardilar olimlar. Ba'zan mana ko'p kasallarga shu surunkali taşıvçilarga ot xaltasini olib tashladilar, operatsiya yo'li bilan baribir qoldi. Oxirgi vaqtlarga aniqladilarki, surunkali taşıvçilik paytida qorin tifi tayoqchalari suyak ko'miga saqlanib qolarkan. Ba'zan tashuvchilar, surunkali tashuvchilar butun umri davomida tashuvchi bo'lib qoladi va boshqalarga yuqtirishi mumkin kasallikni. Endi diagnoz qo'yish. Diagnoz qo'yish uchun birinchi kasallikning, mana bemorning klinik belgilariga. Yukarıda aytilgan klinik belgiler nazarda tutamayız. Yani kasallikni asosiy boshlanishi, bosh og'rig, uyqusining uyqusizlik, keyin mana shu tilning xarakterli til,
qorindagi o'zgarishlar, meteorizm, padalka belgisi, jigar va taloqning kattalashishi, qabziyat, quldi ichakdagi quldirash, yurakdagi o'zgarishlar, ana shularga asoslanib. Ikkinchi epik anamnezini, ana masalan bizlarga kelsa kasallar, biz bilamiz qayerdan masalan Samarqand viloyatidan qayerda ko'proq. Agar bulung'urdan desa, temperatura davomli bo'lsa, biz nima aytamizki, bu qorin tufi deb gumon qilishimiz mumkin epidanamiz. Endi laborator tahlil qonning umumiy tahlilini aytdik, xarakterli leykopeniya, anezinofiliya, nisbiy limfositoz soya oshadi. Lekin qorin tufiga xos bo'lgan analizlardan bu gemokultura, ya'ni qonni ekish, qonni 3 marta olib ekamiz 3 kun davomida. Ya'ni qonni ekish qanday ozuq muhiti, Rapoport muhiti bilan qon o'rtasidagi nisbat 1:10. Agar muhitimiz 100 ml bo'lsa, 10 ml qon olish kerak. 5 ml bo'lsa, 50 ml bo'lsa 5 ml qon olish kerak. 3 marta olamiz. Hamma steril holatlarni qoidalarga rioya qilib gemokultura olishimiz kerak. Undan tashqari 3 kun siydik va najasni olib ekamiz. Mana 9-ta o'sha analiz bo'ldi. Gemokultura kamiga 5 kun, 10 kunda javob keladi. Urina va koprokulturalar ular tez javob keladi. Undan tashqari kasallikning 2-chi haftasidan boshlab serologik reaksiyalar uchun reaksiyani vidal deymiz, unga ham qon olib tekshiramiz va kasallikning dinamikasi olamiz uni. Bari 2-chi haftasiga olsak, yana 1 hafta 10 kunlardan keyin yana takror olsak, uni titri oshadi. Umuman diagnostik titri, kasallik reaksiya vidalning diagnostik titri 1:200, 1:400 hisoblanadi. Boshqa metodlar ham hozir ishlab chiqilgan, mana immunoferment analizi, immunoelektrofarez, radioimmun analizlar, koagulinatsiya, V antigen bilan reaksiya qo'yish, bular ham qo'llaniladi. Ularning sezgirligi 90-95% tashkil qiladi diagnoz qo'yish uchun. Endi dif diagnostikani o'tkazish kerak, mana ORV bilan, pnevmoniya bilan, malariya, leptospiroz, kuli xarakter, bruchelyoz. Mana bruchelyozga ham temperatura baland bo'ladi. Mana bruchelyoz bizga uchraydi shuning uchun. Lekin bruchelyozga ham temperatura xos. Agar qorin tufi asta sekinlik bilan boshlansa, bruchelyoz o'tkir boshlanadi. Bruchelyozga xos bo'lgan belgilar bu temperaturadan tashqari kuchli terlash. Kuchli terlash, lekin intoksikatsiya bruchelyoz paytiga uncha birinchi kunlarga uncha ifodalanmagan bo'ladi. Bemorlar temperatura bilan ham 10, 15, 20 kun oyoqqa yurib ishga borib kelardi bitta aspirinni ichib. Qorin tufida bo'lsa, ikkinchi kasallikning 4-5 kunlarda uje yotib qoladi. Yotib qoladi. Va endi bilasizlar, qayerga suv orqali yuqish dedik-ku, suv havzalari bo'lsa, daryo atroflari bo'lsa, tif uchraydi. Bruchelyoz bo'lsa, bu chorvadorlarga, qayerga hali bizni oqar suvlarimiz yo'q edi, mana shu joylarga uchraydi. Boshqa nimalar bilan dif diagnostika qilish uncha qiyin emas. Endi davolash. Davolash kasallikni davolash birinchi kasallikka gumon qilingan bemorlarni albatta shifoxonaga yotqizish kerak. Shifoxonaga yotqizib qattiq rejimda, ya'ni yotoq rejimiga rioya qilish kerak. Yotoq rejimi qachongacha davom etadi? Butun temperatura davomida yotoq rejimi. To'g'ri, kasallikning 4-chi kun normal temperatur, 5-chi kun normal temperaturdan boshlab kasalga o'tirishga ruxsat beramiz. 10-chi kunda turib palataga yurishga, 15-chi kunda koridorlarga chiqishga va 21-chi kun normal temperaturda keyin uyga javob beramiz. Bu rejim. Endi parhez ham alohan 13-chi yo 4-chi dasturxon buyuramiz. Bu yerga kletchatkali mahsulotlarni bermaymiz, asosan suyuq mahsulotlar, suyuq sho'rvalar beramiz, kisel, kashalar,
kartoshka pyure, nonni qotgan non beramiz, ya'ni suxari deymiz, ana shulardan iste'mol qilishga ruxsat beramiz. Endi bu dieta rejimi. Endi medikamentoz lechenie. Etiotrop terapiya uchun asosan biz hozirgacha qo'llaymiz. Levomistin, kattalarga levomistin 0,5'den 4 martı yürüyemiz. To temperatura düşkünce ve yana 4 gün. 5. gün normal temperaturadan to 8. gün normal temperatura geçe 0,5'den 3 martı yürüyemiz. 9. 12. gün bana 2 martı yürüyemiz ve 13. gün normal temperaturadan uyu atmintiklerimiz. Bu bizi klinikaya kullanılırken şunday sıkıma bu. Nol literatürde ikinci skemam var. Şu 0,5'den 4 martı bilsek, ta 10. gün normal temperatür geçe şunu devam ettiremiz. Şimdi bundan taşkarı, yani dezintoksikasyon terapiye diyemiz. İntoksikasyona karşı 5% glukoza, ringer laktat, resorbilat, sarbilat var buyuramız. Ve kompleks vitaminler hem buyuramız. Askorbin kislotası, top 900 miligram bir sütke geçer. Vitamin B kruhi, vitamin P 300 miligram sütke geçer. Buyuruşumuz mümkün. Ve başka simptomlar, UHOD diyemiz bana kasallar ki kabziyat kızartılsa, albatta tozalavcı klizma. Bazen sidik ufakının tutuluşu kızartılışı mümkün. Yani albatta kateter arkalı sidikini düşüremez. Ağzını abrabotka kılıp duruş, yani çayıp duruş var, testis çayıp duruş. Keyin kasallarga yotoq rejimi bürgandan keyin ayrim kasallarimizga yotoq yaralar paydo bo'lish holları kuzatilishi mumkin. Shuning uchun maxsus kasallarni, alaqalarni nimalar bilan massajlar qilib turish, mana shunday lechimlar ham o'tkazamiz va boshqa simptomatik terapiya o'tkazamiz. Endi etiotrop terapiyaga agar kasallikni birinchi, to'rtinchi, beshinchi, to'rt, besh kungacha bu levomistin yordam bermasa, boshqa antibiotiklar buyurishimiz mumkin. Ampitsilin buyurishimiz mumkin. Ampitsilin dozasi 1-1,5 gramdan 4-6 marta bir sutkaga parenteral. Endi oxirgi vaqtlarga mana trimetoprimning effektivligi sinab ko'rilgan 80 mg tabletkalarga va trimetoprim sulfamitoksazol 400 mg tabletkaga, ya'ni biseptol, baktrim, septrin, kotrimoksazol shakliga qo'llaniladi. Kattalarga 2 tabletkadan 2 marta ovqatdan keyin, og'ir hollarga 3 tabletkadan 2 marta 3-4 hafta davomida berishimiz mumkin. Hozirgi oxirgi vaqtlar chiqqan ularni joyiga sulfaten ham 250 mg'dan sulfadimetoksin va 100 mg trimetoprim bir sutkaga 2 tabletkadan har 12 soatga keyin kamaytirishimiz mumkin. Ampitsilin bilan gentamitsinin birgalikda qo'llash mumkin davosiga. No, oxirgi yillarda davolash uchun qorin tifini davolash uchun ciprofloksatsin, ofloksatsin, beflaksatsin, ceftriakson antibiotiklari ham qo'llaniladi. Endi kasallik og'ir o'tgan paytda ularni reanimatsiya bo'limiga yotqizib ham davolash mumkin. Bazı hollarda bana kasallarga oxirgi yilgi çıkan tiflarımızga antibiyotik rezistent shtamlari ham paydo bo'ldi. Ularga ikkita uchta antibiyotik berib foyda ko'rmasa, ba'zan mana shu oxirgi kasallik ko'paygan vaqtda kasallarga yangi
tayyorlangan qon quyib ham davolash mumkin. Mana 250 ml'dan har 2-3 kunda qon quyish ham yaxshi foyda beradi qorin tushida. Retsidivlarni oldini olish uchun antibiotiklar bilan bir qatorda vaksina terapiya, mana qorin tushining mono vaksinasi, paratifozli B bilan D vaksina, V antigen qorindan tayyorlangan vaksinalar bilan birgalikda qo'llash yaxshi foyda beradi. Endi tuzalish paytiga kasallarga metiluratsiya buyurish mumkin, pentaksil, angioprotektorlar, ya'ni askarutinlar ham buyurish mumkin. Tuzalish paytiga kasallarga astenizatsiya qo'llari kuzatiladi. Bunga elektrokok, jinshin, pantokrinlardan foydalanish mumkin. Endi antibiotik asoratlar kuzatilgan paytda, mana infeksion toksik shok bo'lgan paytda kalloid preparatlar, laktosol, kvartosol, Ringerlok preparatları, rioplavulin, rioglumam, albumin, toki glukokortikosteroidlar qisqa muddatli buyurish mumkin. Toki atsidoz bo'lgan paytda natriy bikarbonat, giparin, ingibitori proteazalarning ingibitorlari, kantrika, gardoxlar ham qo'llash mumkin. Va kerak bo'lgan vaqtda yurak qon tomir va siydik haydovchi preparatlar ham buyuramiz. Endi agar ichaklardan qon ketsa, unda och qolish 12 soat davomida bemorga ovqat bermaymiz, faqat suyuqliklar sovuq beramiz. Keyingi kunlarda undan keyin 12 soatdan keyin mana yarim qat pishirilgan kisel, sariyog beramiz. Va sekin-sekin dietani pasaytirib qo'yamiz. Qon ketish bo'lsa-da, qon ketgan paytda beramiz, ama kalsiy xlor 10% 10 ml'dan 2 ml, epsilon aminokaproni kislota, fibrinogen, etamizilade, ditinol, vikasonlar buyuramiz. Agar massiv kravatichi qon ketishlar bo'lsa, qon quyamiz. Bir gruplu qon 100-150 ml'dan donorski qon, plazma, trombositlar massalar quyamiz. Agar bular yordam bermasa, tezlik bilan operativ davo o'tkazamiz. Perforatsiya bo'lsa, agar perforatsiyaga albatta tezlik bilan operatsiya qilish kerak. Birinchi 6 soatga operatsiya qilsak, foydasi juda ham katta. Kechki operatsiya qilsak, unda asoratlar kuzatilishi mumkin. Endi miokardit bo'lsa, infeksion toksik miokardit vaqtiga. Unda endi yurakka ko'p nagruzka bermaslik kerak. Kaloid suyuqliklar bermaymiz. Nijoyga kristalloid rastvor suyuqliklar beramiz. Yurak qon tomirlariga kerakli bo'lgan mana panangin, ribaksin, sitoxron, giperbarik oksigenatsiya qo'llaymiz. Va yurak kerakli vaqtda yurak glikozidlari ham qo'llaymiz. Pnemoniya bo'lsa, qo'shilgan mana ko'proq pnemokokklar, stafilokokklar qo'shilishi natijasida pnemoniya ham rivojlanadi. Unda ampioks, katta dozada gentamitsin 240 mg sutkagacha berishimiz mumkin. Infuzion terapiya uje kamaytiradi infuzion terapiyani pnemoniya davrida. Psixoz paytiga liti qo'llanmaymiz, ya'ni aminazin, navokain, magnezi sulfat va individualni
posta şirketlerimiz psikoz var. Kasallı bemorlarına cevap veriş kaydası kasallı klinik düzelgenden keyin uç antibiyotik koyulagan bulsa kasallikning temperaturası 21 gün normal temperatura bulgan vaqtda cevap veremiz. Ongacha lekin 3 marta kasallardan ko'proq olduğuna kultur olamiz. Kasallikning 5-chi, 10-chi, 15-chi gün normal temperaturasiga 3 marta ko'proq olduğuna kultur olamiz. Agar hammasi manfi bo'lsa cevap veremiz. Lekin musbat chiqsa ham javob berishimiz mumkin, lekin unga yozib yuboramizki, poliklinikaga seska yozib yuboramiz. Bu kishi mana chiqyapti, bu axlatdan yoki sidikdan qorin tishi tayoqchasi chiqyapti, tashuvchi deb yozib beramiz. Ular yana qayta tekshirib, yana kuzatuv olib boradi. Agar u odam oziq-ovqat sohasida ishlaydigan kishi bo'lsa, surunkali taşıyıcı bo'lib yana qaytadan tekshiruv vaqtiga chiqsa agar u ishidan ozod qilamiz. Chunki u kasallik manbai hisoblanadi. Ayniqsa shu oxirgi yillarda mana shu shular asosan kasallik manbai bo'lib xususiy nimalar ochilib ketganda ko'p kasallik odamlarni asosanlarga kasallik mikrobni yuqtirishi mumkin. Endi prognozi ko'p hollarda yaxshi prognoz. Ko'p kasallar tuzaladi. Letallik ba'zi hollarda kuzatiladi 0.3%gacha. U kechikib kelgan kasallar, immuniteti past, noto'g'ri davolangan kasallarga kuzatilishi mumkin. Endi profilaktikasi. Profilaktikasi bemorga agar kasallik belgilari bo'lsa, albatta shifoxonaga yotqizish kerak. Yotqizish kerak. Butun atroflardagilarni kuzatib bo'lish kerak. Fagoterapiya o'tkazamiz. Endi shu joylarga suv ta'minotini sanitar qo'riqlash o'tkazish kerak. Kanalizatsiyaga e'tibor berish kerak. Toza suv bilan ta'minlashga. Hali chiqindilarni maxsus tashlaydigan joyga e'tibor berish kerak. Chivinlarga qarshi kurash olib borish kerak. Bir so'z bilan aytganda, biz qancha shu atrof muhitni toza, ozoda saqlasak, chivinlar bo'lmasa, gigiyena qoidalariga rioya qilsak, bu kasallikni kamaytirib yuboramiz. Bo'lmaydi. Bitta ovqat yeyishdan oldin doim qo'lni yuvish bu kasallikni 50% kamayishiga olib keladi. Kasallar bemorlarni javob bergandan keyin dispanser ko'rikka turadi 3 oy davomida. 3 oy davomida mana shu axlat, sidikni ekib qo'yamiz o'sha vaqtda. Hattoki o'tish yo'ligini, men aytdim esimdan chiqdi. Javob berishdan oldin kasallikning normal temperaturasining 16 kuniga cevap verişten aldın, öt yoğunluğunu ekip görüşümüz mümkün. Şimdi agar uşa kasalımız, patientimiz, o ovqat bilan bog'liq sohalarga ishlaydigan bo'lsa, ularni doim tekshirib turamiz. Ular sanitar epidemiologik stansiyaning hisobiga turadi va doim tekshirib boriladi. Maxsus profilaktika sizga agar kasallik ko'paygan vaqtda bu kalendarimizga yo'q, qorin tutishga qarshi emlash. Lekin epidsituatsiyaga, ya'ni kasallik ko'payib ketgan paytda vaksinatsiya qilish mumkin. V antigendan tayyorlangan o'ldirilgan mikroblangan ximiyaviy yo'ldan tayyorlangan vaksina qo'llash mumkin. Vaksina 1 yilgacha yordam beradi. Har yili shuni qo'llash mumkin. Agar V antigendan tayyorlangan bo'lsa, unda immunitet ancha davomli to 3 yilgacha cho'zilishi mumkin.
kasallik o'ch olgan nima ishlab qilamiz? Kasallik o'ch olga kasallikni shifoxonaga yotqizgandan keyin yakuniy dezinfeksiya o'tkazamiz. Muloqotda bo'lganlarni hammalarini 21 kun davomida kuzatamiz. Har kun ularga temperaturalarini o'lchab boramiz. Ularni hammalardan CD va najasining bir martalik bakteriologik tahlilga olib tekshiramiz. Şu qorin tifiga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Agar bemorlar 4 kundan ziyod temperatura turadigan bo'lsa, boshqa kasallik klinikalari bo'lmasa, albatta qoringa tekshiruv o'tkazish kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa, marhamat.